Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videoda top 3 sxema trener Xabi Alonso bilan taktik o'yinni ko'rib chiqamiz. Qani ketdi. Bu birinchi sxema 3-1-2-4 sxemasi. Bu yerda 3 ta защита, bitta polzashitnik, 2 ta atakuvchi polzashitnik va 4 ta hujumchi. Chap qanot, o'ng qanot hujumchilari va 2 ta sentralniy hujumchi. Shunaqa qilib o'ynasanglar, Xabi Alonsoda tez hujum qilish uchun bu sostav yaraydi. Endi ikkinchi sostavni ko'rib chiqamiz. Mana bu ikkinchi taktika. Bu 3-1-3-3 sxema bo'ladi. Bunda 3 ta sentralniy защитник, bitta polzashitnik va bitta lev polzashita, bitta praviy polzashita, bitta atakuvchi polzashitnik, 2 ta ovtratniy hujumchi va bitta sentralniy hujumchi. Bu ham tez hujum qilish uchun bu Xabi Alonso uchun eng yaxshi taktika va endi 3-chi taktikani ko'rib chiqamiz. Bu ham bir-biriga o'xshab ketadi. Bunda ham 3-1-3-3 sxema do'stlar. Va endi bizga yangi trener kelgan, Yohan Kroyf. Zo'r trener ekan. Do'stim olib o'ynatib ko'rdi. Ko'p o'yinchilar kuchayotgan, bu ko'pincha Vladimir Michonga berar ekan va 2 ta boosterlik Udrjina bilan Priguchistga berar ekan. Olib o'ynatib ko'ringlar do'stlar. Yaxshi trener deyishdi. Hali lekin o'zim o'ynatib ko'rganim yo'q. Biror narsa deya olmayman. Lekin yaxshi trener deyishdi. Mayli do'stlar, video yoqqan bo'lsa like va podpiska tashlab qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.